Обед ga qilgan ovqatim bor edi, o'sha bo'ladi. Man hadeb ovqat qilib. O'zim bitta мусор lar yig'ilib yotibdi. Bu ham turib tursin, o'zlariga tashlab keladilar bor. Keling, aka, marhamat. Bismillah. Xush kelibsiz. Yaxshi, sizni yo'lda ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi, aka. Qayerdan, ishdan kelyotganmidingiz? Ha, yaxshiyam bozorga kirib qo'ymabsiz, aka. Uyda hamma narsa bor edi. Ha, Ha, onasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akajon, Va alaykum assalom. Qalaysan, singlim? Rahmat, hamma narsang tayyormi? Akam keldi dedim-ku senga. Ha, kiringlar. Aka, uyga o'tamiz. Onasi, kurtkani yechib olgin, men uyga bitta anaqa chiqay. A, tinchlikmi o'zi, Muhammadjon? Ah, xotin, meni akamni ajratishingni bilardim. Tayyorgarlik ko'rmabsan. Battar bo'l endi. Ana endi bir tazringni yegin. Bundan battari bo'lmaydi senga. Ko'rasan.